Salom bolalar, sizlar bilan Rekker kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa videoni boshlaymiz. Yaxshi, hamma yoq yaxshi. Ozgina sozlamalarimni ham to'g'rilab chiqishim kerak. Hozir to'g'rilaymikan? Nima deysizlar, hozir to'g'rilay qolaman. Mayli, qani bo'lsam sozlamalar to'g'rilaymiz. Shuni noga qo'yib chiqasizlar, o'shanda hit deyish osonroq bo'ladi. Keyin shundan ikkinchisiga kirasizlar. Bunga tegmaysizlar, birinchisiga men adashib dedim. No, mayli. Bu tomonga o'tamiz. Mana shu yerdan ana shunaqa qilib olinglar, tez otasizlar. Hali o'shanda yaxshiroq hit deyadi. Shuning uchun harakat qilinglar o'zlaring ham. Qani bo'lsam videoga let's go. Yaxshi. O'ynaymiz, o'ynaymiz, o'ynaymiz. Yaxshi, zo'r. Birdan qotib qoptilar. Yana ishlab ketdi. Cho'ta internet o'zbeklar cho'ta o'zbeklarda internet uncha muncha ishlamaydi. Mayli. Birinchisida ozgina kutib turamiz, keyin chiqsa o'ldiramiz hali. Ketishi bilan chiqishi mumkin. Ana. Yaxshi. Tirs. Zo'r, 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 zo'r. Yaxshi. Normalniy. Ozgina sabr qilamiz va buni ezib yuguramiz. Shu joyda zo'r hit bera olmay qoldim. Tegmadi o'qim. U kechirim so'rasa ham otaveramiz. Ana kechirim so'rayapti o'zi. Yaxshi, zo'r. Javob yana ikkita kildan keyin chiqib ketadi. Agarda chiqib ketmasiz, menga lakda yoqmadi deysizlar, kanalimga nima desam bo'lar ekan? Ya'ni kommentga kirib, ana shu qilolmadingni chiqib ketgani yo'q-u deb botsan devorasizlar. Agarda chiqib ketsa, kanalimga obuna bo'lib like bosasizlar. Kelishdikmi? Let's go. Yana ikkita kildan 4-kilda chiqib ketadi. Ana headshot deydi. Yaxshi. Yaxshi, zo'r. Shu yaxshi, yaxshi. Zo'r, zo'r. Hali hozir shu kildan keyin chiqib ketmasa, chiqib ketdi. Ko'ryapsizlarmi? Chiqib ketdi. Men hech nima qilganim yo'q. O'zimni sherigimman bas.